O'zbekiston yerning yuragi yoxud Samarqand sammiti. Shu mitti yurakning duk-duklaridan butun zamin uzra maysalar unar. Samarqand kitobi bitiklaridan yana bir sahifa nurlarin sochar. Ibn Sino, Beruniy, Ulug'bek bunda Temurning maktabi nurli ziyolar. Ezgulik xayrin butun jahonga shu lahza, shu onda taratib turar. Falsafa qiroli Farobiy bobom, Xorazmiy tog' erur tuganmas vulqon, Navoiy to'rt fasl nazmda bog'bon, O'zbekiston axir yerning yuragi. Jo'sh urib kuylayman shu vatan madhin, bong urib uchaman kainot sari. Men maqtanmay ayting kim ham maqtansin, O'zbekiston yurtim yerning yuragi. Musulmon ellari yakdil qazoni, ro'zi nasibasi xil-xil qaynaydi. O Samarqand shahrim bomdod azoni, O'zbekiston manim yerning yuragi.